abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda u zot ki man eshitdim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar kim ahliga infoq qilsa u jannatda chaqiriladi jannat eshigidan chaqiriladi ey abdulloh bu ishing yaxshi deb chaqiriladi kimda kim namoz ahlidan bo'lsa namoz bo eshigidan chaqiriladi kimda kim jonini diniga fido qilgan bo'lsa o'sha eshikdan chaqiriladi va kimda kim sadaqa qilsa xayri info qiladigan bo'lsa sadaqa nomlangan eshikdan chaqiriladi kimda kim ro'za ahlidan bo'lsa u ro'za eshigidan rayon eshigidan chaqiriladi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayrli amallarga undaganlarida abu bakr sidiq roziyallohu anhu aytdilar yo rasululloh shunaqa insonlar ham bormi mana shu siz aytayotgan eshiklarni hammasi chaqiradigan namoz eshigi ham ro'za eshigi ham infoq eshigi ham ahliga yaxshilik qiladigan eshigi ham shunaqa inson bormi hamma eshik kel kel deydigani bormi deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki ha dedilar shunaqa odamlar bo'ladi ana shularning biri siz bo'lishingizdan umidvorman deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam abu bakrga aytdilar